eritmalar 66 oltinchi test o'zbekcha to'plamda 64 to'rtinchi test ruscha to'plamda mis sulfatning sakson gramm yigirma foizli to'yingan eritmasiga shu tuzdan 275 yetmish gram qo'shildi va qizdirildi so'ngra eritma boshlang'ich haroratga qadar sovutilganda qancha massa cho'kmaga tushadi Xo'p. 80 gramm yuz foizli eritma yigirma foiz ichida tuz bor bu masas, tuzni massasini hisoblaydigan bo'lsak o'n olti gramm kelib chiqadi to'yingan yaritma ekan yigirma foizli yaritma keyin ikkiyu yetmish besh tuz qo'shilgan o'n o'n oltiga ikkiyu yetmish beshni qo'shadigan bo'lsak o'n sakkiz yetmish besh tuz bo'lgan umumiy so'ngra yaritma boshlang'ich haroratga qadar keltirildi boshlang'ich haroratga keltirilganda mis sulfat beshta suvli cho'kma tushgan mis sulfat dastlabki eritmada endi saksondan o'n oltini ayiradigan bo'lsam oltmish to'rt gramm suv bor edi oltmish to'rt gramm suv bor edi mis sulfat 5 molekula suv bu cho'kmani massasini hisoblayapti x mol deb olaman molni bilmayman x mol deb olaman endi dastlabki eritmada dastlabki eritmada oltmish uh, to'rt gramm suvga o'n olti gramm tuz to'g'ri kelardi va bu to'yingan yaritma edi oxirgi eritmada ham shuncha tuzga shuncha suv to'g'ri kelishi kerak nisbati shunday bo'lishi kerak to'yingan eritma bo'lishi uchun yigirma foizli bo'lishi kerak oxirgi eritmada demak o'n sakkizu o'n uh, sakkizu yetmish besh o'n sakkizu yetmish besh tuzdan bir yuz oltmish x cho'kmaga tushgan mana bu yerda bir yuz oltmish iks bu sulfatni massasi va to'qson x bu suvni massasi umumiy ikkalasi bo'lib ikki yuz ellik iks cho'kma hosil bo'lgan endi suv oltmish to'rt bor edi oltmish to'rtdan demak ayiramiz to'qson ni mana shu tenglamani ishlashimiz kerak demak buni ishlash uchun oltmish to'rtni o'n oltiga bo'ladigan bo'lsak to'rt chiqadi ya'ni to'rt marta katta degani o'sha uchun oltmish to'rt minus 90 x bo'lingan o'n sakkiz yetmish minus bir x teng 4 deb ishlasak bo'ladi osonroq bo'ladi shunda. bu tenglamadan demak 75 besh minus olti x barobar oltmish minus to'qson x kelib chiqadi minus to'qson ix butun onga plyus bo'lib o'tadigan bo'lsa agar yoki yaxshirog'i buni minus, ke, minus oltmish to'rtni bu yoqqa plus qilib o'tkazishim kerak shunda 550 x qoladi 90 x bilan ayrilib ketadi va 64 ni bu tomonga minus qilib o'tkazamiz Mana natijada 11 qoladi 11 ni bo'lishim kerak 550 ga. ellikka bunda k chiqadi bu degani 0.02 degan. 0.02 ko'paytirilgan 250 ya'ni ikki x bu massaga teng edi nol butun nol ikkiga ko'paytirsam bu 5 gramm bo'ladi 5 gramm b varianti